Namoz o'qimayotganlar oranglarda bo'lsa kerak. Bugun bomdodda o'qimaganlar, "Xudo meni ko'rib turibdi-ku" degan tuyg'u yo'qligi uchun o'qimadingmi? Nima asosingiz bor o'qimayotganingizga? Bandaga tushuntira olmaysiz, Xudoga qanaqa tushuntirasiz? "Bandam, man seni yaratdim, yo'q eding, jirkanch suv eding, iflos suv eding. Badaningga, kiyimingga tegsa, to yuvmaguningcha xotirjam bo'lmaydigan jirkan suv eding. Man seni shu suvdan yaratdim. Mana buni yo buni, mana buni sharbatidan yaratganim yo'q. Jirkanch suvdan, siydik keladigan yo'ldan yaratib, onangni qornida suv to'ldirilgan qopni ichida tillo kumush bilan sotib olib bo'lmaydigan butun a'zoni man tekinga berdim, yaratdim. Onani qornida 9 oy 9 kun tarbiya qilib, rizqingni berdim, to'rmuchangni sog' qilib dunyoga keltirdim. Dunyoga kelishing bilan dadang bakalashga ko'tarib, 'Ey qo'shni, sigiringiz bor edi, bolam tug'ildi, sut bering' deb chiqqani yo'q, kasha qidirib chiqqani yo'q. Onangni ko'ksidan oppoq sutni chiqarib, sani nafsingni qondirib qo'ydim. Butun minerallarga ega bo'lgan to'yimlik ovqatni, rizqingni onangni ko'ksidan chiqarib qo'ydim. Onangni senga mehribon qildim, onangni senga qul qildim. Mardikor qildim, sani oq yuvdi, oqtaradi, yedirdi, ichirdi. Qolaversa, man ne'mat bilan siyladim. Nima uchun namoz o'qimading, bandam? Sanga nima yetmayotgandi, nima kamlik qildi desa, nima deysiz?"